AQSh prezidenti Donald Tramp ma'muriyati Rossiyaga qarshi yangi sanksiyalarni joriy qilishga hozircha tayyor emas. Bu haqda AQSh davlat kotibi Marko Rubio NATO sammitida aytib o'tgan. Agar biz bu yerda hamma xohlayotgan narsani qilsak, ya'ni ularni yanada ko'proq sanksiyalar bilan yakson qilsak, ehtimol ular bilan o't ochishni to'xtatish haqida gaplashish imkoniyatidan mahrum bo'lamiz, deya ta'kidladi Rubio. U yana qo'shimcha qildiki, Tramp yangi sanksiyalar maqsadga muvofiq bo'ladigan qulay vaqt va o'rinni biladi, ammo u ogohlantirdi. Bu sodir bo'lganda Rossiya bilan muzokaralar oynasi yopilishini anglatadi. Shu kunlarda, xususan 24-iyun kuni Rossiya Ukrainaning Dnepr shahriga yo'llagan ballistik raketa zarbalari oqibatida halok bo'lganlar soni 18 kishiga yetdi. Dneprga qo'shni Samar shahrida yana 2 kishi halok bo'lgan. Hujumlar sabab umumiy hisobda deyarli 300 kishi jabrlandi, dedi Dnepropetrovsk viloyati harbiy ma'muriyat rahbari Sergey Lisak. Dnepr shahrida ko'plab vayronagarchiliklar qayd etilgan. Portlash to'lqini Odessadan Zaporijyaga ketayotgan yo'lovchi poyezdiga ham zarar yetkazgan. Rossiya harbiylari Dneprga berilgan hujum yuzasidan rasmiy izoh bermadi.